Biz. Mana taravih degandan bir ay bir isga tushdi hali. Bir galim ayta, "Çoğatlik ta'sir qoldirdi" dey, ko'zlarimda yoshlar keldi dey. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam masjidida dey taravih o'qiganda dey taravih o'qilaranda bilsangiz 3 soat o'qiylar. Bizniki shekilli 40-50 minut değil, 3 soat. Bizga 40-50 minutda ko'p tuyular, şolay bitindi. Qarşımda dey bir ayaqlı kishi o'qidi dey, bir oyoq bilan. Bir oyog'i yo'q, keskanlar. No, yordamga bir toyoq oldingni, shu aytib toyoqqa bosadi. Bir oyoqqa gina urmaydi. 3 soat silkinmadi dey, bizning shekilli dey o'qib chiqdi dey. Bir oyoq bilan o'ylab qaramiz. O'tirmadi da dey. Mening ko'zlarim yoshlandi dey. Biz de 2 oyoq bilan Alloh qarshısında dey bosib tura olmaymiz.